Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari, sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan juda ham xursandman do'stlar. Bugungi kun bilan avtomashina ishqibozlarini tabriklasak bo'ladi. Demakki, vodiyda Andijon, Namanganda xudo xolasa avtomashina bozorlari ochildi. Bu ochilgan avtomashina bozorlaridan biz sal kechroq xabar topib qo'yganimiz oqibatida biz bora olmadik avtomashina bozoriga. Xudo xohlasa chorshanba kuni Qo'qon avtomashina bozori ochilsa albatta yetib borib sizlarga yoqadigan videorolik tayyorlashga harakat qilamiz do'stlar. Jonli videorolikni o'zimiz ham sog'inganmiz aslida. Bugungi videorolikimiz Andijondan tayyorlanadi. Xudo xohlasa o'sha hafta e'lonidan qolingan sizlarga o'sha video bo'ladi. Qolaversa obunachilarimiz jo'natishgan avtomashinalar bor. Xudo xohlasa sizlarga e'tiborlaringizga havola etamiz do'stlar. Video yoqsa albatta like bosib kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar ham obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Men sizlarga o'sha doimiy samimiy tilaklarimni bildirib qolaman. Sizlar sog'lik, tinchlik, xotirjamlik, Parvardigor bergan ne'matlari sizu bizlarni hech qachon tark etmasin do'stlar. Qani videorolikimizni boshlaymiz. Qadrdonlar, mana ilk sirayga ko'rsatib o'tgan avtomashinamiz bu Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun. Gentra avtomashinasi 2016-yil ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha birinchi pozitsiya yurgani 176.200 km yurgan ekan. Men 176.000 yozib qo'yganman, 200 km. Mayli, xo'p, gaz ustanovka qilingan avtomashinaga avtomashina holati yaxshi yozilgan. Chiqimi yo'q, abagrev sidinga 1 euro ekan avtomashina. Shuna ma'lumotlar berilgan. Ekranda raqamli qo'ng'iroq qilib to'liq ma'lumotlarni olib sotib olishlar mumkin. Undan keyingi avtomashinamiz ham Gentra. Bu avtomashinamiz ham pozitsiyasi birinchi pozitsiya. 2016-yil ishlab chiqarilgan. Bunisi 125 ming km yurgan ekan. Gaz ustanovka qilingan, qilinmaganligi haqida ma'lumot berilmagan. Narxi 8200 dollar narx so'ralyapti aslida. Narx-navolari xudo xohlasa yaxshi. Ko'rib turganlaringizdek, bu ham birinchi pozitsiya yevro avtomat korobkada. Holati yaxshi xudo xohlasa. O'sha 2016da yevroga chiqib qaytib kelganlardan bilishimcha. Ekranda raqamlarga bog'lanib, xudo xohlasa savdolashib sotib olishni ham mumkin do'stlar. Yana bir yevro variant avtomashinamiz, bu esa Chevrolet Cobalt avtomashinasi, 2014-yil ishlab chiqarilgan. Mokri asfalt svetli avtomashina, 1.5 motor. 160 ming km yurgan. Gazi bor yo'qligi haqida ochiqni aytsam ma'lumot berilmagan, kamchiligi yo'q, holati alo. Krilo eshigida ozroq petnosi bor deyilgan ekan. 7000 dollar narx so'ralyapti. Undan keyingi avtomashinamiz bo'ladigan bo'lsa, 2015-yil ishlab chiqarilgan 112 000 km yurgan avtomashina, Andijon shahrida pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya. Xo'p, metani haqida ma'lumot berilmagan, avtomashina tashqi ko'rinishlari chiroyli, xudo xohlasa Ravon brendida. Bu ham Yevroga chiqqanlardan. 2015-112 000 aytib o'tdim, narxi 7900 dollar narx so'ralyapti avtomashina. Holat chiroyli, mana ko'rishlar mumkin. Knopkali o'sha Malibu rulla qo'yilgan avtomashinaga. Anchamcha qarab beringlar. Ekranda raqamlarni qoldiraman, bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olib, behijolat sotib olishlar mumkin. Arzonroq Nexia 3 so'ragan obunachilarimiz uchun mana arzon Nexia 3. 2016-yil, 2-chi pozitsiya, 33 000 km yurgan, 6500 dollar narx so'ralyapti. 50% chek rasiyasi bor, suyagi butun degan ma'lumot berilyapti. Akana bog'lanib, egalari bilan ko'rishib, ustiga ko'rsatib, xudo xohlasa sotib olishlar mumkin do'stlar. Endi arzon so'ragan obunachilarimiz uchun biz uni arzon mashinalar chiqarishga harakat qilyapmiz. To'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlardan olasizlar azizlar. Bozorlaringiz bersin, salomat bo'linglar. Biz esa davom etishda davom etamiz do'stlar. Undan keyingisi ham nihoyatda arzon narxda, arzon deyishimga sabab bo'y. 5000 dollarlik Spark avtomashinasi 2013-yil, 2-chi pozitsiya. 5 konditsioner, kraskasi toza deyilyapti. Oldiga chiroyli oblizovkalar qo'yib berilgan ekan.
İkinci payız sana uşa, kendi saniyeli yok odan ege, kimi onun üstü. Şuna payız saları çıkan azlar. Lekin avtomashina staralı, çıralı, yon tomondan görünüşü, ol tomondan görünüşü, hemen salon görünüşleri, hemen çıralı. Tarpeydege zaşitin içi kolla kubbeyle, da kollası. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Yurgani haqida ma'lumot aniq berilmagan do'stlar. 1 million kilometr yozib bergan ekan. Shunga ishongim kelmadi. Izolenta svetli Spark sizlarga taqdim etamiz. 2015-yil 2-pozitsiya 50 000 kilometr yurgan. Bu avtomashinamiz narxi ancha arzon 5300 dollar narx aytilyapti aslida. 2015-yil pozitsiya bo'yicha 2 yaxshi 50 000 kilometr yurgan. 5200 dolar yomon narx bas. Ravon brendida avtomashinamiz ikkinchi paysi yevro shohlari bor. Nolasa avtomashina chiroyli ko'rinishga ega. Rangi ham nechivo. Ikkinchi raqamlarga bog'lanib to'liq ma'lumotlarini olib sotib olasizlar degan umiddaman do'stlar. Xo'p. Matiz Tikyo'da narxida Matiz sizlarga taqdim etamiz. 2002-yilda ishlab chiqarilgan yurgan haqida. Ma'lumot berilmagan, ma'lumot berilsam men deb ishonish qiyin. 2002-yilgi mashina 18 yil oldingi mashina hali ham hisoblab yurganini ishonish qiyin bo'ladi. Shuning uchun ular ham yozishmagan bo'lsa kerak. Hop, narxi 3200 dollar narx so'ralyapti akani. Bog'lanib ko'rasiz avtomashinadan tashqi ko'rinishi xudo xolisi chiroyli avtomashina. Kamini qilib berishadi, xudo xolisi. Bog'lanib ko'ringlar do'stlar. Undan keyingi avtomashinamiz ham xuddi shuna narxda pashtichdu. Yili yangi lekin buni 2010-yil 2-pozitsiya. 13500 km yozilgan. Nimasiga tablosiga ham shunaqa yozilgan ekan. Endi bu yangi tablo qo'yilgan ekan, shundan keyin yozilgan. Menimcha u rasmdan qo'yganim yo'q, lekin o'zim ko'rdim. Yangi tablo qo'yilgan ekan. Narxi 3400 dollar narx so'ralyapti ekan. Polni klassikiga avtomashina ana ko'rib turganlaringizdek best signallar qo'yilgan, chexollar qo'yilgan avtomashinaga. Holati yaxshi, endi 3400 dollar narxi ham yomon emas. Bog'lanib ko'rasizlar do'stlar. Undan keyingi avtomashinamiz Nexia 1 o'zimiz obunachilarimizdan kelgan bu avtomashina 2009-yilda ishlab chiqarilgan, kiyizi 17 000 km yurgan ekan avtomashina. 2009-yil noyabr oyida chiqqan ekan, prostoy konditsionerli ekan. Holati yaxshi deyilyapti, ustali temir metani bu avtomashinani. Qattiq kaltagi yo'q. Benzinga ham yuradi. Oldi kapot almashtirilgan, boshqa joylari radnoy. Qolgan joylari radnoy deb ma'lumot berilyapti. Narxini aytib o'tdim, ekranda raqamlari. Xudo xolisi Telegram orqali bog'lanasizlar degan umiddaman akamiz. Safarda ekanlar Rossiyada. Hop, Nexia 1 so'ragan obunachimiz bordilar. Talablarga binoan Nexia 1 da yaxshisidan 2007-yilda ishlab chiqarilgan. 160 000 km yurgan ekan do'stlar. Gaz ustanovka qilingan avtomashinaga tashqi ko'rinishi yaxshi, holati yomon emas. 160 000 yurgan degan ma'lumot berilyapti bizga. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5000 dollar narx so'ralyapti ekan akalar. Bog'lanib ko'rasizlar o'sha oxirgilardan 2007-yilda chiqarilgan o'sha 1.5 Dons motorda chiqqan avtomashinalarni so'rasam bilaman bas. Avtomashina Andijon shahrida bog'lanib ko'rasizlar. Bu avtomashinamiz ham o'zimiz obunachilardan kelgan. Akamiz 4 mart kuni chiqqan deyaptilar, 2020-yil 4 mart kuni chiqqan ekan avtomashina. Bir hafta mindim, 300 km mingan ekanlar aka. Keyin safarga chiqib ketganlar shu karantindan oldin bo'layotgan ish endi misol shu 4-chi kun chiqqan bo'lsa plus 1 hafta 11-12 mart kunlari akamiz safarga chiqib ketganlar shundan beri avtomashina uyda turibdi. Nomer taqilgan, metan qo'yilgan avtomashinaga to'liq ma'lumotlarini akamiz bilan Telegram orqali yoki Rossiyada obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa telefon qilib bog'lanib to'liq ma'lumotlarini olib sotib olishlari mumkin do'stlar. Xo'p, keyingi Nexia 1 avtomashinamiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan bu avtomashina 500 3000 km yurgan ekan mazkur avtomashinamiz.
Motor hadavoylari qilingan, faqatgina naqdga sotaman. Balonlari yangi 15li ekan, salon holatlari ham xudo xolasa yaxshi, uzuni chiroyli. Rulida turibdi avtomashina. To'rli chexollar taqilgan ekan, polilari ham yaxshi, yomon emas, magnitofonlari bor. Mana yon tomondan ko'rinishlari avtomashina. Ancha chiroyli, did bilan haydalgan, qarab haydalgan, $4,100 narx so'ralyapti. Avtomashina Andijon shahrida bemalol ekranli raqamlar bog'lanib, qo'ng'iroq qilib sotib olishlaringiz mumkin do'stlar. Biz oxirgi ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Tikyo'lardan so'ragan obunachilarimiz bor edi. Xudo xolasa bozorlarimiz ochildi, alohida qism qilib Tikyo chiqarishga harakat qilaman. Hozircha bu Tikyo'imiz Andijon shahrida 94-yil deyilyapti avtomashina. O'sha koreyskiylardan bo'lish kerak, gaz ustanovka qilingan, met propan ustanovka qilingan. Yurgani haqida endi 600 qancha ham yurilgan ekan, men endi ishonadim yo'qmi deb. Yozmadim uni. Xo'p, narxi $2,000 narx so'ralyapti akalar. Tikyo sotiladi, koreyski holati yaxshi ekan. Kaltayi yo'q, radnoy deyilyapti sizlar. Bog'lanib behijalat sotib olishlar ham mumkin, qadrdonlar. Videoda shekkacha ko'rgan ashaddiy obunachilarimga, qadrdonlarimizga alohida minnatdorchilik bildiraman do'stlar. Sizlarni sog'lik, tinchlik, xotirjamlik hech qachon tark etmasin sizlar. Keyingi video rolikda mashina bozorlarida ko'rishlik nasib qilsin do'stlar. Tinch bo'linglar, sog' salomat bo'linglar sizlar.